Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan men bugun Apex Gamer va bugungi videomiz boshlandi. Bugungi videoda sizlar bilgandek o'sha Dragon videoyimizda davomini olib mazaq domlashga harakat qilamiz do'stlar. Videoni ko'rishdan avval har doimgidek kanalimizga obuna bo'lib qo'shishdan chiqmasa, unda biz boshladik. Birinchi qismimiz YouTube'da juda ham aktiv bo'lganligi sababli ikkinchi qismni tezroq olishni boshladim. Lekin videolarni obuna bo'lmasdan ko'rayotganlar soni 98.3% ni tashkil etyapti. Agar shu mod sizlarga yoqqan bo'lsa, meni Telegram kanalimga obuna bo'ling va 100 ta obunachi bo'lgandan so'ng men o'z Telegram kanalimga joylaman. Telegram kanalim esa kommentariyada. Va okalar biz ancha bo'ldi ekinlarimizga qaramaganimizga. Agar ekinimizga qaramasak biz ferma qila olmaymiz. Shu sababli biz o'z ekinimizga ham qarab turishimiz kerak bo'ladi. Xo'sh, bu yonib tushdi Dragonni. Boqib olish kerak bularni, voy akalar. Aytmoqchi biz Dragon boqishimiz kerak. Keyin okalar mana bunaqa kemshik juda ham ko'p ter tashaganligi uchun o'zimizga ham bunaqa brenda yasab oldik. Bu bizga kuddani olmosdaka beradi deya olmayman-u, lekin bu ham ancha yaxshi. Mana ko'rinishi ham zo'r. Xuddi ana shu multfilmdagi. Sigirlarimizni ko'paytiramiz. Anchalikin ko'payib qolishdi, katta bo'lishdi. Qani kelinglar. Xo'sh, endi go'sht kerak. Xo'p, go'sht kerak. Yaxshi, menimcha yetadi. Ketdi. Sekin o'tirib boramiz. Sekin. Voy, uchib ketdi-ku. Voy, men o'tirib bordim-ku, o'tirib borsa uchib ketmasdi. Go olov rangligini o'rgatamiz. Qani, u o'zi tushdi. Qani sekin keldi. Mana akalar, mana. Mana o'rgatsa bo'ladi mana. Xo'p, qani to'xta mana balg'am bor. Bo'ldi, o'rgandi akalar. O'rgandi. Bunga endi bitta egar bersak bo'ldi. Xo'p, mana egar olib keldim. Endi ism qo'yamiz. Xo'p akalar, ismga keladigan bo'lsak, bizning obunachimiz Rexik qo'yin debdilar. Mana biz ham Rexik qo'yamiz. Va bizda rasman 3 ta dragon qo'lga o'rgatildi va yana 3 ta dragon qoldi. Qolganlariga qanaqa ism beramiz? Uni ham kommentariyada yozib qoldiring. Bular turishini qaranglar akalar. Akalar, bu dragon ham yaxshi tez uchar ekan. Xo'p, mana bitta temir bor ekan, temirni olib olamiz. Ko'per ham olib olamiz akalar. Akalar, keyin mana bunaqa 5 ta ko'perdan mana bunaqa surna yasasak bo'lar ekan. Bu surna, короче, dragon chaqirar ekan, uzoqda bo'lsak. Xo'sh, men buni birinchisini bosamiz. Mana. Mana akalar, taf Rexik. Biz Rexik hozir chaqiramiz. Summon dragonni bosamiz. Oppa, mana akalar. Ishlar ekan. Yaxshi akalar, zo'r foydali narsa ekan. Anu semiz ko'kmi? Bu akalar anu semiz dragonni ko'k versiyasi ekan, qaranglar. Buni ham boqib olamiz, faqat hozir yonimizda ortiqcha go'sht yo'q. Keyingi qismlarda boqib olsak kerak. Bu nima? Qanaqadir o'tmi? Akalar, bu Minecraftda yo'q edi adashmasam. Qorli uy chiqdi akalar, talon-taroj qilamiz. Voy akalar, yashil joylar ham bor ekan-ku mana. Uyimizdan kerak narsalarni olib, yana o'sha joyga qarab uchamiz. Ancha kerak narsalar yasab oldik o'zimizga. Go endi. Wow, Rexik bilan juda ham katta g'or topib oldik. Endi shu ichiga kirib, resursli yig'ib chiqamiz, chiqil ichida olmas bo'lsin-da. Rexik bilan g'or ichigacha uchib kirdik. Endi ana xavfsizroq bo'laman-da, creeper zombilar kelib qolsa shunda otamiz. Xo'p, qani? Sandiqmi? G'us Rexik, qani o'ldir uni. Hammalades. Mana akalar shunaqa bo'lar ekan-u. Xo'sh, qani ichini ochamiz. Mayli, endi hech narsa qila olmaymiz, olishdan boshqa ilojimiz yo'q. Qani ichkariga kiramiz, bu yerda nimalar uy qurish bo'ling. Ametistmi? Ametist akalar, mayli, bir ikkita qazib olamiz, balkim kerak bo'lib qolar bir nimaga. Va biz Rexik bilan g'ordan chiqib ketdik, endi uyga yetib borish kerak. Jonajon uyim, qaytib keldim. Daraxtlar yig'ib keldik. Xo'sh, endi uyga kirsak bo'ldi. Voy, uyga o'tib bordim. Voy, bizilyapti. Voy! Men nima qildim bunga? Nima qildim men hozir masalan? Qaramang, nima deb o'ylayapsiz? Kim deb o'ylayapsiz meni? Qarang, kameraga olmang. A few moments later. Voy akalar, nihoyat uyni qaytadan qurib oldik. Ish qilib amallab, mana zinalarni qo'yib oldik. Всё, yana uy o'zidek qaytdi menimcha. Akalar, shu joyda videomiz yakunlanadi. Sizlarga menimcha videomiz yoqdi. Bugungi videomizda ancha ishlar qildik va keyingi qismni albatta olamiz. Sizlar aktiv bo'lsanglar bo'ldi. Va menga albatta keyingi qismni nimalar qilib o'tishimiz va drakonlarga qanaqa ism berishimiz haqida ham kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiringlar. Men sizlar bilan bugun Apex Gamer bo'ldim. Hammaga xayr va hammaga omad.